Yana qancha? 109000. 109000. Kraskasi? Toza, umumiy. Zavodda sepilgan. Martir, martir ketaveradi. Bank hamma narsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Mash qizni ham oling. Mash qizni ham oling. Bo'ldi. Bering. Bu da avtomatini so'radim obunachilarimizga. Avtomat Malibu 3-chi paysasim, 4-chi paysasim yopadan. 2012 193000 yurgan. 123000 yurgan, toza. 2-chi paysasi. Qanday kraskasi bor? Bitta qanotni ikkitaga ketmaydi. Shuni so'ragan obunachilarimizga ko'ringlarchi. Stanlo svet. Uyga o'tirib ko'raman o'zim ham, o'zimga ham yoqqan bu mashina. Xo'p, mer soat qo'yilgan, Aqua Print, AUS 181000. 181000 kraskasi? Kraskasi mana shunda pikno bor. Yurgani 168. Kraskasi? Kraskasi 168000. Mer AMG rul qo'yilgan. Tabloyimiz o'zgartirilgan. Bular o'zingiz. Yili? Yili 11. Yurgani qancha? 280000. 280000 kraskasi toza. Toza behijolat. Xo'p, tutdimsha yangi baloni, 15 li diska baloni turibdi ekan. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Sifat uz admini Subjon. Do'stlar, bugun Farg'ona mashina bozoridan sizlar uchun kreditga mashinalar ko'rsatganman. Birinchi qismga, ikkinchi qism video rolik bo'ladi. 3, 4, 5 juda ham ko'p video olganman, faqat sizlar uchun talashib, tortishib. Kanalni qo'llab-quvvatlang, mana shunaqa like'da bosib, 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 bosib bajinglar, iltimos, endi like bosganingiz pul olmaydi. Obuna bo'linglar, like bosinglar, kommentariya yozinglar, so'kininglar. So'kinadiganlar ham bor. Kanalni qo'llab-quvvatlab, like bossanglar ham bo'ldi. Musofirda yurganlarga Xudo sabr toqat bersin. Jentra so'raganlarga jentralardan ko'rsatganman. Farg'ona mashina bozoridan videomizni boshladik. Bizga juda ham ko'p savollar keladi. Urologik, ginekologik tomonlardan. Mana bu erkaklar shamollashini yo'qotib, jinsiy tomondan yaxshi yordam beruvchi, erkaklarda urug'larda muammo bo'ladigan bo'lsa, mana singar tribuslarimiz bor. Tribus komplektlar, bular ayollar ham, erkaklar ham birgalikda iste'mol qilishadi. Hop, farzandlikdan qiynalayotgan akalarimizga, opalarimizga mana singar Arabistondan kelgan yong'oqlarimiz bor va mana buni bilan birgalikda iste'mol qilishsa farzandli bo'lishga juda ham ko'p yordam beradi. Juda ham ko'plar bilishar ekan buni, tavsiya qilishyapti. Rostdan ham TikToklarimizda ham bor. Foyda ko'rganlar juda ham ko'p. Bemalol zakaz berishingiz mumkin, sizlar ham pastda nomerimiz bo'ladi. Do'stlar, ko'ringlarchi, Lacetti'da navarod bo'lganini minaman deganlarga kamyob noyobidan. Yili nechi buniki? 2009. Yurgani qancha? Yurgani 168. Kraskasi? Kraskasi toza. 168000 yurgan, kraskasi toza. Xo'p, Mercedes-ga qo'yilgan, tishlari ham yangi chiqqan ompopda. Yaqinda o'sargan. Ejigar pult. Ichi yomon ekan, menga yoqdi. Eshiklari tangi bo'lishi mumkin bo'libdi. Afishkalari yaxshi, panellari chiroyli turibdi. Akfa print bak upravleniya. Lerolum kovrik chixol, shilmasi maqsaddan 2 kg. Chiki o'tirib gapirmasam Mers AMG rul qo'yilgan. Mers AMG rul qo'yilgan. Tabloyimiz o'zgartirilgan. Bular o'zi eski tabloda bo'ladi. Deflektor qo'yilgan, zadimit kamera. Xo'sh, Chevrolet degan soat ekan. Pioneer AUX sistema 300 dollarligidan do'stlar. Deflektor Aqua Print. Koja, mejigar pult. Video registratorni aytib o'tdim. Kapot, bagaj, gazi ham bor ekan, prostoyni. General bo'ladi menga? Bo'laveradi. Orqa shkafsi yaxshi. Samsung'lar chiroyli turibdi. Bo'laveradi, afarmayna qolsangan bo'laveradi, mana ichini ko'ringlar. Lacetti'da ichi Gentra ekan. Yoformaysizlar. Xo'p. Isuzu stop qo'yilgan. Xo'p, 204 gul ustilari qo'yilgan. Chiroyli parda ilingan. 100 tali temir metani. Zapaskalari o'rnida, bagaj ham shunga ekan. Agina tushuntilam bor ekan buni ichida. Yo'q narsam o'zi yo'q ekan mashina. Xo'p. Spoiler rahmat aka, spoiler o'rnatilgan, obunachimiz ekan do'stlar. Orqa shkafsi yaxshi, samochona chiroyli turibdi. Chiroyli saga diskasi bor. Salon holati joyida. Qiziqqanlarga do'stlar. Xo'p do'stlar, buni karaslangani uchun mashina qilib qo'ygan ekan-da. Azlashdan. 18 motori, gidravlik ABS, yaxshi akkumulyator, konditsioner, birinchi pakalangan reduktor. Yo'q aka, necha yuz gram yeyapti? To'g'risini ayting. Gram rasxodi yo'q. Rostdan. Hamma eshitdi. Gram rasxodi yo'q aka. Bo'ldi, 2009, 168000 yurgan, kraskasi? Toza. Generalni bo'ladi, afarmlini ham bo'ladi. Hamma narsa. Puli necha pul? Yengil gap gapiring. 8000 bo'ldi. Voy, jendran narxiga o'tib ketdingiz, aka hayron qoldi gapingizni eshitib. Kelishamiz do'stlar. Devoga barter bo'ladi, bank xosi bo'ladi. Bo'ladi. Ikkinchisilar kim bu? Hamma. Bo'laveradi. Buning yili nechi?
11 mi acaba bu? Yılı? Yılı 11. Yürüyen hangisi? 280. 280 mi? Kraskas? Kraskas. Kapotta petno bitti kirli oda. Tut yumuşak balonu. İkinci payısı diskası. Pultu borakken. Neci gel. Çünkü ben gel. Aşkalar aşpalyonlar. Sıra tut bak o problem gel. Elim kubriki yok. Çikol takılgen. Bar mekanik karopka. Avi sisteme cendralar giden koyulgen. Maşlarına uzun birinci payısı gel. Kaput bagaj. Orqa shukasi yaxshi savajonlar chiroyli turibdi. Lelumim bor aytib o'tganimdek. Qiziqqanlarga. Tutdim shabalon, stop zavodsiz ko'y. Lacetti Chevrolet brand. 150 temir metani zavodskasi o'rnida. Ma'ruf tanib olinglar mana, mana shu ma'ruf bo'ladi. Orqa shukasi yaxshi savajonlar chiroyli. Bo'lora. Qiziqqan do'stlar, aka meni yopib ochyapsiz tinmay aka. Sizdanmi aka? Buni yopib ochdingiz, ikki marta pul bosingiz yopilib ochildi. Knopkasi. Ishlab ketarman endi. 1.8 motori, gidravlik, ABS, yaxshi akkumulyator, konditsioner. Ikkinchi vagon edi, doktor. Yog' yemaydi. Xo'p. 2011. Yurgani qancha edi? 280. 280 ming. Ikkita joyda petnosi bor. Ikkita joy petnosi bor. Puli nechta pul? Puli 78 dan tushib beramiz. Kelishamiz. Kelishamiz. Devoga barter? Hamma sharoit qilib beramiz. Bank ham bo'ladi. Bo'ladi. Uchinchisi nechta? 2010. 2010-chi yil. Yurgani qancha? 347 ming. 347 ming yurgan. Kraskasi? Kraskasi toza. Toza behijolar. Xo'p, tut yumshoq yangi baloni, 15 li diska baloni turibdi ekan. Nechigar pul? Torpeda ustiga go'sha tashlangan. Şimdi o yana yana eşiler. Tombas. Aşkalar, aşpadyonlar. Sıra tutup bak o problemi. Leyolun böyle kubri taşar yana. Hop. Sizin geç kol takıl yana. Bar. Pioneer avu sistemi. Video registrası zaten bir kamerası var yana. Rulumuz uzgartırıl yana. Malde bir yana. İnjektör metanı var yana. Üzür aki. Ben generalliğe kafarlığını yana bulur. Ama sohası görüyoruz. Orka aşkası yakış. Sabah çoğunlar sıra tutup. Lacetti so'ragan obunachilarimizga 100 dollarlik o'p taraf harasi bor ekan. Bagaj bosib yuboring Muhammadjon. Bagaj. Kalit ochiladimi? Hamma yo'q, sigaret qilingan. Hamma yo'q, sigaret qilingan. 2010. Bu 2010 pul nech pul? 8000 dan tushib beraman. 8000 kammi? 100 ta temir metani. Zapaskalar ham yangi turibdi ekan. Jaynamo sportivka nomer. Hamı o kadar gibi. Arka şükası yaş savaş onu el çıralı tırıptı. Yani salon kolarını görseldi. Maşına bir kola gen çıralı yani. Brus 8 motoru, hidravlik, ABS, Atlanta akumulator. Kondisioner, ikinci pakalın yeri doktoru. Holati yaxshi. 2010'da yurgani qancha edi? 347 ming toza. Motor yog'i yedimi to'g'risi? Motor yemaydi yo'q. Umuman. Toldan polgacha yarim litr bor. Yarim litr bor. Endi Lacetti'lar dardi bu. Uchalasi ham kelishaveramiz. Buni narxi 8000 kam bor desa. Telefon nomeri uchalasiga. 33lik. 33lik? 621. 621. 292. 292. Bitta nomer xolasa. Bozoringiz bersang katta rahmat. Do'stlar, ko'ringlar, Farg'ona moshina bozoridan jentra so'raganlarga yili nechchi buni aka? 14. 2014. Yurgani qancha? 181 ming. 181 ming. Kraskasi? Kraskasi mana shu pikno bor xolos. Bunday pikno. Mana shunday. Bo'lar. O'zingiz moshinangiz? Ha, albatta. Egasini o'zidan. Xo'p, 3-chi payisa diska, 4 yumshoq balon. Pult. U yomon ekan ichlari, ha? Aşkalar. Salonda o'ziga 500 dollar sarflaganman dedi. Lerum, kubrik, chixol. Nikin. Ne maşa? Akfa brand. Yo, xrom bas. Akfa brand. Boshqachasi qilingan. Bu massivda tortyapti-yu. Zadnyi vid kamera, video registrator, mexanik korobka.
Ha bu sistemi Pioneer ekan. Arka şukası yakışı. Savaş onları çoğal tırıttı. Generalin bol orada afar mı? Elbette. Yapmayın yapmayın. Hop, optra farası. Gendra Ravon brand kılıngan. Yusufali temir metanı kovrilar. Şat degen padar kegen. Zapaskası onunla da. Spoiler koyulgen. Arka şukası yakışı bu tamamen. Savaş onları çoğal tırıptı. Brubeş motoru, hidravlik abis, dekor akumulator, kondisioner, ikinci pakalangan reduktor. Aşağı bitta kanotta, bir çöyde pastada bir qarış petnosu bor ekan. 2014-ga 15 dizmi? 14-da oza. Yurgani 181 ming edi. Pul nechta pul? Pul 9.5dan chetishib beramiz. Kelishamiz. Kelishaveramiz. Devoga bartir? Qilaveramiz. Bank xosik? Bo'laveradi. Kartona ham kelishaveramiz. Kartona ham mikrofon qilib beraveramiz. Hamma sohasiga yuramiz. Yuraveramiz. Telefon nomeringiz 93 270 49 99. Bozoringiz bersang katta rahmat, sog' bo'ling. 2116 ming yurgan. Toza. Xo'p, do'stlar, Captiva'ni 1da 3ini so'ragan obunachilarimizga ko'ringlarchi. Stanley Svet. 2010 yil 130 ming yurgan, 4 ta yumshoq baloni. 19 ham ekan, 20 18 lik ekan. Generalni qilib berasizmi, farmena qilib olamiz buni. Çünkü ben ya, aşkalar ya, şpanyonlar şöyle durup da. Lelonum yok, kubri taşalgen, sizinle çikol, çikol kımmattan takılgen. Hop, avtomat karupka, sizden abagref yok, kondisioner bor, avu sistemalar adnoy. Lük, birde üçü. Bu dostlar, birde üçü etkendi kledaman boladı. Motoru üçü ikili boladı, değil mi Muhammed'cim? İnanman tortadı. Ha. Qiziqqanlarga 4 yumshoq baloni bor ekan. Stop zavodskiy. Sensorli datchik, zadniy kamerasi yo'q. SS 036 nomerim mashinami? Ne Spark'im bor yo'q. Xo'p, 7 o'rindiqlik, holati yaxshi. Tabletga prapan ekan. Stoplari zavodskiy turibdi. Arka şukası yaxşı, savaş olu açı rol durdu. Bana dostlar, Vabraskali 2 tur koyduk, 3 kili bölüş gerekiyordu. ABS sisteması var, hidravlika var dostlar, bunda injektor propanı, kondisioner. Hayır, hayır. Bana kondisioner turup gaz durdu. Qolga bor. 2010-yil. 10 aka 116 ming yurgan mashina. 116 kraska yo'q. Chizig'i ham yo'q, kraska ham yo'q. Pul nechta? Pul aka, buni 11.5 mingdan tushib beramiz, kami bor. Kelishamiz. Kelishamiz. Devoga barter? Barter, martir ketaveradi. Bank hamma narsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Mashq qizni ham oling. Mashq qizni ham oling. Bo'ldi. Bering. Televizorga chiqdingizmi? Yoshligidan tanimadim, juda chiroyli qiz edi. Buni yili necha? Yili necha edi? 2020. 2020 yurgan. 35 ming yurgan, toza qora 3 diskalar qolgan, o'zi bir makinamni tushib beraman. 12.5 mingdan tushib berasizlar. 3-chi paysa diska baloni do'stlar. Mejigar pulti. Passajerimiz ham bor bitta. Xo'p, do'stlar, o'zim ham ishim ketgan mashina. Yaxshi qalar, yaxshi. Odamlar chiroy turibdi, xrom qilingan. Bunga o'tirib ko'raman o'zim ham, o'zimga ham yoqqan mashina. Xo'p, mer soat qo'yilgan, Aqua Print, AU sistema 20-lardan do'stlar. Mexanik korobka, aerobak, yangi tablodan. Salon holati polni navorot bo'lgan, bitta ayb gaz yo'q bu mashinani, benzin. Bagaj deflektor qo'yilgan. Mashinaning chirasi chiroyli. Arka şukası yakışı. Kime girelim? Yapayım şey girelim. Stoplar. Zavaskola setli Chevrolet Brand.
Zabaskalar hem yangi turib degan. Benzin, gazi yo'q. Lacetti Chevrolet brand. Orqa shkasi yaxshi. Brubish motori, gidravlik, ABS, Atlanta akkumulyator, kondisioner. Holati yaxshi. 2020 35 ming yurgan toza. Pulini eshitmimi, 12 yarim endizmi? Qani, o'tib ketayotgan shakan oldingiz. Aka, 12 yarimdan tushib berasiz. Ha, men sizga generallarni beraman, uni telefonni beraman, aloqalashtiraman. Bank xosagan bo'laradi, aka. 2 berib, sizdan pul. Aka, bo'shamang shekilli. O'g'li qani? O'g'li ham ketib qoldi. Xo'p, bo'lsa ma'rifga telefon qilishaveradi 396 65 15 91 lik bilan. Do'stlar, Farg'ona mashina bozoridan Malibu'da avtomatini so'radim obunachilarimizga. Avtomat Malibu 3-chi paysasim, 4-chi paysasim deyishadi mana. Xo'p, 18 lik diska balon qo'yilgan ekan, 17 lik vaz ekan. Yili necha buni aka? 12, yurgani qancha? 193 ming kraskasi? Toza. Toza, behijolat. Bo'ldi xola. Avshkalar yaxshi, vadonlar chiroyli turibdi. Xo'p, do'stlar. Malibu 2 ni sizinasi qo'yilgan ekan, avtomat korobka, cruise kontroli bor, AV sistemalari radnoy, dux zonni klimat kontroli. Lyuk do'stlar. Salon holati joyida, avtomati zo'r tabini to'g'risi. Avtomatiga o'zim ham qiziqaman. Orqa shkasi yaxshi. Chiroyli pardalangan. Malibu 2 ni sizlar qo'yilgan ekan. Oldi orqa siz Malibu diki ekan, Malibu 2 niki ekan. Omali chiroyli tushibdi bunga. Stoplari zavodsiz qo'y. Chevrolet brand tog'i qosh birasi. Sensor datchiklari, zadnik kamerasi. Xo'p. 100 ta temir metani. Zapaskalari o'rnida. Holati yaxshi, mashina tayyor ekan, tog'a. Faqat minish kerak ekan. Ha, faqat minish kerak. Rashki, hali sizning salchanchilar yaxshi. Orqa shkasi yaxshi holati. 4.18 yumshoq balon qo'yilgan ekan. Shunga o'yin ekan. Tomondan undan shkalar yaxshi. Xo'p do'stlar, 2.4 motor avyomi, gidravlikasi, gidravlika ABS sistemasi, yaxshi akkumulyator, injektor metani, kondisioner, holati yaxshi, avtomat korobka, kamyobidan. 2012, 193 ming yurgan, kraskasi toza, gazlari bor. Puli necha pul? 15 ming kelishamiz. Devoga barter? Bank xosak? Bangda tushunmayman. Faqat naq pulga. Qilib olaman desa qila olasiz. O'zi qilib olaveradi. Fartuna qilib olsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 90 lik. 531. 531. 2200. 2200 nomer o'zgarib qoldimi? Bozoringiz bersin. Ustalar ko'ringlarchi, Farg'ona mashina bozoridan jentra so'raganlarga. 2016-yil 100 qancha dedingiz? 123 ming yurgan toza. Ikkinchi paysi. Qanday kraskasi bor? Bitta qanotdan ikkita petnochasi bor. Bitta qanotdan ikkita petnochasi bor. 15 ni 4 yumshoq yangi baloni. Zavodskiy 2 ming jigar pul. Injektor propan. Prostoy. Xo'p, do'stlar, shukrlar. Yaxshi podyomlar chiroyli turibdi. Bako problemi, lelonim to'g'riga yo'q, chixol zavodskiy. Bar mexanik korobka, AV sistema radno, eski tablodan. 123 ming yurgan ekan. Aka, generalni qilib berasiz menga, afarmani qilib olamiz. Generalni bo'laveradi. Endi afarmani qilib olsak ham bo'laveradi. Yarim pulga tushib qoldi. Orqa shukasi yaxshi. Bu Yevropaga chiqqanidan ekan-da. Yevrosidan ekan, 2016 ekan. Xo'p, stop zavodskiy Lacetti Chevrolet brand. Do'stlar, qiziqqanlarga imkoniyati yo'q bo'lsa, generalni qilib berar ekan akamiz.
Brabant tablet ekan. Brabant tabletga zapaskasi bormi uyda? Zapaskasi bor. İçinde petnos aka qatlarda yana. Tumshog'ining ichida. Bora. Orqa shkasi yaxshi. Tumshog'i itta ularda. Ashka Rolls-Royce tikdi bu. Taxtaligini. Rolls-Royce ga shunaqa. Ne zavatsı ki? Bunu ne mi? Endi aytadi. Rubiş motoru, gidravlik abis, dekord, dekord basagan. Bu masadan agan, kondisioner. Propan prostoydan. Hop, tayyor agan mingani. Minsa bo'ldi. Minsa bo'ldi. Puli nechmi? 9.5 mingdan tushiramiz. 9.5 kami bor. Kelishamiz. Devoga bartir. Bank qilamiz. Qilaveramiz. 5000 puli borga Capital Bank Fortuna. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Libohonasiga. Libohonasiga. Pul bersa bo'ldi. Telefon nomer 94lik 293 1626 aka, bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Do'stlar, ko'ringlarchi, Farg'ona mashina bozoriga Ma'rifba o'zini mingan minib yurgan mashinasini olib chiqibdi. Yili nechi buni? 2012 toza. Yurgani qancha? 109000. 109000. Kraskasi? Toza, umumiy. Zavodda sepilgan. Putim shag'alini. Zavodga diskavadan turib degan. Bu birinchi payse yana Ma'ruf boy. Afshkalar yaxshi panellar chiroyli turibdi, bako problemi. Xo'p. Lelumiy ko'vri tashalgan, chexol qimmatdan taqilgan bar. Avtomobil mexanik korobka, avi sistemalar, adnoy kruiz kontrol. 109000 yurgan video registratsiya zadnyet kamera. Ma'ruf boy, telefonda olib qo'ying, kimning telefoni qolib ketmasin. Arkadaş kası yaş. Ha, uzak aktör. Siz özsüz mü Arun? Siz artistliğinizi hemen biledi. Abunaçlarımı tanıyın sizi. Stopları zaman siz koyun. Sen sen neden çıkın zaten? Ben böyle. Hoo, yüzlerle temara metanı. Sabaskaları onunla da. Hala maşından durdu. Arka şükası yakışı. Uzun maşından hala bazarı durdu. Satılgen yok hala. Ma'rifa, bugün generalliyem, afarmeniyem, paravayam, hemen arsa. Ya formen, ya formen, ya formen. Ya formen. Ya formen. Ya formen. Ya formen. Hala, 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 hala. Xo'p, dostlar, iki tur motor abiyomu. Gidravlikasi, abiy sistemasi. Akkumulyator yaxshidan, kondisioner, injektor metani bor ekan. 2013. Yurgani 109000. Kraskasi toza. Toza. Birinchi payisi. Birinchi payisi. Buni endi yengil insof bilan gap gapiring. 14 mingga beramiz aka. Sinov bunachilaringizga. Ana gap bo'ldi, rangi oqarib ketdi ishdi. Ayniga qaraymiz hammasiz. Toza. Aka ko'ryapsiz, bunaqa qanday mashina bozorda yo'q mana. Nadim Ma'ruf, 12000 ning kelishaylik. Kelishamiz olasiz. Devoga bartir bo'ladi, bank qolsa bo'ladi. Telefon nomeringiz 91li 600 396. 396 6515. Farg'ona shahar. Bozoringiz bersin, katta rahmat.